Ilm deganda biz qanaqadir diplomlar haqida gaplashmayapmiz, Sayyor opa. Ilmdan boshqa najot yo'q. Birinchi o'rinda ayollar ilm olish kerak. Boshqa ikkinchi yo'l yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizning xonadoningizda yana yechim bor proyekti. O'tgan safargi mavzumiz ajoyib edi. Menimcha, podkastni ko'rdingiz, tahlil qildingiz va albatta qanaqadir muammoyingizga yechim topdingiz deb umid qilaman. Bugun ham sizlar bilan ajoyib mavzuni muhokama qilamiz. Jamiyatimizdagi yana eng og'riqli muammoni ko'taramiz bugun. Bugungi podkastimizga men kamida 25 yildan beri taniydigan, judayam hurmat qiladigan va havas qiladigan, fanat desam ham bo'ladi, fanat shaklda havas qiladigan ayol Sayyora opam Hamdamvani taklif qildik. Assalomu alaykum opajon. Proyektimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Men ham xursandman. Nur yuzingizni ko'rish men uchun juda mazza, rostdan. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishganimiz uchun Allohga shukr. Hurmatli kuzatuvchilar, Sayyora opamlarni o'zlariga iltimos qildim, opajon, o'zingizni tanishtiring dedim. Men bularni asosan nafaqat Jizzaxda, balkim butun respublikada birinchilardan bo'lib tashkil etilgan Ishonch kredit uyushmasi asoschisi sifatida bilaman. Boshqa qirralarni esa o'zlari tanishtirsalar. Marhamat opajon. Rahmat. Yana bir bor assalomu alaykum azizlar. Yorqinoy ko'rishganimizga, shunday yaxshi suhbat tashkil qilish niyatida bo'lib taklif qilganingizga rahmat. Juda xursandman. Men shu ilm yo'lida yurgan, Allohni topish yo'lida yurgan, ilm o'rganib, ilm tarqatish niyatidagi bir insonman. 20 yildan ziyod institutda, Jizzax davlat pedagogika instituti, hozir universitet bo'ldi. Shu joyda 20 yildan ziyod dars berdim. Keyin yosh bolalarim, egizaklarim tug'ildi. Shu bilan 4 ta yosh bola bilan bo'ldim. Tadbirkorlikni boshladik. Hamdard markazini, xotin-qizlarni har tomonlama ijtimoiy, iqtisodiy qo'llab-quvvatlaydigan markaz tashkil qilganmiz Hamdard. Keyin tadbirkor ayollar assotsiatsiyasini tashkil qildik. Xullas, tadbirkorlikda hamma sohasida ishlaganmiz. Maqsadimiz bitta, shu yurtimiz uchun, xotin-qizlarimiz uchun yordam, qo'llab-quvvatlash, qarab turmasdan biz ham insonlarning koriga yarashimiz kerak. Yashab turibmiz-ku, yashab turganimizda solig'ini to'lashimiz kerak deb shu yaxshi ishlar qilib, tadbirkorlikka o'rgatdik. O'sha oiladagi muhitni yaxshilash uchun, er-xotin o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilash uchun juda ko'p yil ish olib bordik. Hozir endi nafaqadaman, mazza qilib farzandlar, nabiralar qurshovidaman. Lekin ilm olishda to'xtatganim yo'q. Xudo xohlasa, Sayyora opamlar bilan podkastga kelishib oldik. Bularni qo'ymayman. Men bularni tirik ensiklopediya deyman. Juda ham ko'p suhbatlarni o'rganman. Hayotiy tajriba va bularda bilim birgalikda yo'g'rilgan. Xudo xohlasa Sayyora opajon, yana boshqa proyektlar qilish niyatim bor. Rahmat. Har doim nima Alloh xohlamasa xayol qildirmas deydi. Men qanaqa proyekt qilaman deb orzu qilgan bo'lsam, birinchi o'rinda mana shu ayol bo'lganlar. Meni tasavvurimda. Mana qarang, yaxshi niyat qilgan ekanman. Proyektimizning yechim bor proyektining ikkinchi mehmoni Sayyora opam Hamdamva bo'lyaptilar. Rahmat opajon. Yorqinoy, mana shu taklif qilganingizdan men rozi bo'ldim, avvalo o'zingiz uchun. Sizda tinib tinjimaganingiz, harakatchan, izlanuvchanligingiz, sinovlardan bardosh bilan zo'r o'sib kelayotganingiz uchun men sizdan juda xursandman, faxrlanaman. Sizdaqa ayollar ko'p bo'lishini istayman. Va ikkinchidan, bu bilimlarni berishimiz kerak. Doim aytaman, Alisher Navoiy aytganlaridek, ilmni asrabon netkumdir oxir, olib tuproqqami ketkumdir oxir. Shuning uchun bu bilimlarni berishimiz kerak. Toki ayollarimiz foydalanib, baxtli bo'lishsa, oilalarida, hayotlari, jamiyatda yaxshiliklar, ezguliklar, o'sish, rivojlanish ko'p bo'lsa, shuning uchun bugun qo'limdan kelgancha agar imkonim bo'lsa hamma bilimimni berishga harakat qilaman. Inshaalloh. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, yo'limiz aniq, maqsadimiz aniq. Bugungi podkastimizni boshladik. Bugungi ajoyib mavzu ayolning rivojlanishi.
Aynan rivojlanish ayol kishiga tegishli ekanligini kimdir biladi, kimdir bilmaydi. Men bitta bora eshitganman. Erkakning o'qigani o'ziga, ayolning o'qigani esa oilaga, jamiyatga, kelajakka. Bugun mana shuning isbotini Sayyor opamlar bilan suhbatda ko'rib o'tamiz. Men Sayyor opamlarga ajoyib savollar tayyorlab kelganman. Bu ham o'zimning ham savollarim, ham jamiyatda juda ham ko'p ayollar bilan birga ishlayman. Ularning savollarini yig'ib kelganman Sayyor opa. Ham bilimingiz bilan, ham tajribangiz bilan javob berasiz, bunga ishonaman. Birinchi men beradigan savol va hammaga kerakli savol, ayol kishining ayol sifatida rivojlanishi nima degani o'zi? Juda yaxshi. Inson borki, o'sishi, rivojlanishi kerak. Ya'ni tirik narsa, u daraxt bo'ladimi, gul bo'ladimi? Mana atrofga qarasangiz, mana xonangizda gul turibdi. Chiroyli bo'lib, ko'karadi, gullaydi, ko'zingiz yashnaydi, u ham o'sibdi. Agar o'smasa nima bo'ladi? Quriydi. U quriydi. Bugun turadi, Erta kun turadi. turadi, quriydi. Inson ham xuddi shunday. Mana hozir aytdingiz-ku, shunaqangi ayollar bor, hamma narsasi bor, lekin stressda. Chunki ilm yo'q. Ilm bo'lishi kerak, o'qish kerak. Har bir tirik narsa, u gul bo'ladimi, o'simlik bo'ladimi, inson bo'ladimi, o'sishi, rivojlanishi kerak. Demak, rivojlanish bu qonun. Rivojlanish bu qonun, tirik narsa o'sib rivojlanadi. Yana bir narsa o'ylashadi. Maktabga bordi, maktabni bitirdi, institutda o'qidi, yo biron joyda ta'lim oldi, bo'ldi. Yo'q. Alloh aytibdi, men jinni, insonni nimaga yaratdim? Meni tanish uchun yaratdim. Bu tanish degani o'qish, ilm olish, rivojlanish degani. Endi rivojlanish har xil bo'ladi. Ya'ni biologik rivojlanish bor, psixologik rivojlanish bor, ya'ni ruhiy rivojlanish bor, ma'naviy rivojlanish bor, moliyaviy rivojlanish bor. Juda ko'pchilik tana rivojlanish, ya'ni biologik rivojlanish. Masalan, semirib ketmasligi uchun dieta qiladi, sport bilan shug'ullanadi, yoki to'g'ri ovqatlanishga e'tibor beradi, yoki ayollar o'ziga o'sha oro-tarolar bilan. Aslida esa inson har tomonlama, nafaqat tashqi dunyosi, balki ichki dunyosi. Hozir aytganimdek, o'sish, rivojlanish qalbdan boshlanishi kerak. U juda ko'p ayollar, mana yana bu haqida gaplashamiz, juda ko'p ayollar oxirgi paytda xiyonat haqida so'rashyapti-da. Yoki o'sha xiyonatdan keyin ular yuzlariga oro berib, plastikalik qilib, yo'q. O'sish, rivojlanish hammasi qalbdan boshlanishi kerak. Biz qalbimizni tozalashimiz kerak. Qalbdan boshlansagina u rivojlanish, u o'sish umuman boshqacha bo'ladi. Agar qalbdan boshlamasa, hech qanaqa kosmetika sizga yordam bera olmaydi. Shunday qilib, inson biologik, ya'ni tashqi tanani rivojlanishi uchun ishlashi kerak va eng muhimi ichki psixologik, ruhiy holatini yaxshilashda boshlashi kerak. Nima uchun kerak bu? Biz insonmiz, bizda hissiyotlar boshqarishiga yo'l qo'yamiz. Masalan, g'azab, nafrat, jahl, xafa bo'lish, agressiya. Juda katta yimiruvchi xususiyatga ega bo'lgan emotsiyalar bilan, his-tuyg'ular. Lekin biz ichki his-tuyg'ularimiz bilan, ichki olamimiz bilan, ruhiyatimiz bilan, psixikamiz bilan ishlashni boshlasak, umuman boshqacha natija bo'ladi. Ya'ni biz his-tuyg'ularimizni boshqarishni o'rganamiz. Endi mana ko'pchilikka e'tibor bering. Bir yili biz Taliya Xalaba bilan aksiya o'tkazdik-da. Ishonasizmi, bir 20-30 ta konsultatsiya o'tkazganmizda bir haftani ichida, juda ko'p konsultatsiya. Ularni hammasini men yozganman-da daftarga. Suhbat jarayonini yozib borganman. Ki analiz qilsam 80-90% muammo bolalikdagi jarohatlar, travmalar deymiz, xafachiliklar, hal qilinmagan muammolar. U ayol 60 dan oshgan. Erkak kishi 45 yoshda, necha yoshda bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha hal qilinmagan ichki muammolar uni hayotini azob uqubatdan boshqa narsa bo'ldi, boshqa narsa emas. Shuning uchun men aytaman, hamma vaqt inson borki,
ayolmi erkakmi u albatta o'z ustida ishlashi kerak. Ayniqsa ayol. Nima uchun ayol o'z ustida ishlashi kerak? U ustoz, u murabbiy, u oilani, turmush o'rtog'i posboni bo'lsa, uni yonida u hamdardi, uni yonida suyanchiq, farzandlarini onasi, farzandlarini maslahatgo'yi, tarbiyachisi, jonkuyari, yo'l ko'rsatuvchisi. Shuning uchun ham ayolda o'qimishli, ilmli bo'lishi, rivojlanishi u millat uchun. Bizdan keyin taraydigan 7 avlod uchun. Shuning uchun aytadi, qanday kelin olding deydi. Kelining avlodlaringni tuzgani keldimi, buzgani keldimi, e'tibor ber deyiladi. Ayollarni o'qimishli, ilmliligi juda ham muhim. Biz bu narsaga e'tibor berishimiz. Endi mana boya aytganimdek, nima uchun o'sha ichki travmalarni, bolalikdagi jarohatlarni, xafachiliklarni hal qilishimiz kerak dedim. Uni hal qilmaguncha inson qiynalaveradi. Bir narsa tez xafa bo'laveradi. Bir narsa jahl qilaveradi. Yoki han deydi-yu, ichida norozilikda yashaydi. Ya'ni ichki olamda hal qilmasa, tashqarida, ichingizda nima bo'lsa tashqarida o'shani ko'rasiz, bilasiz. Ya'ni bizning hayotimiz, bu bizning fikrlarimiz, bizning so'zlarimiz va ichki olamimizni aks ettiradi. Bir xil aytadi, hayotimda faqat shunaqa yaxshi emas odamlarga uchrayman deydi. Demak, nima qilish kerak? Ichida ish olib ichki holatni o'zgartirish kerak. Ichki holatida ish olib borish kerak. Yoki juda ko'pchilik men yaxshi bo'lsam, hamma narsaga chidab yashasam, nima qiynalishim kerak? Adashtirmasligimiz kerak. Chidash boshqa narsa, sabr boshqa narsa. Chidash u g'azabda ichiga yutish, yomon ko'rgan odamga kulib, hin deyish. Unday bo'lmaydi. Hissiyotlar bir joydan chiqishi kerak. Ular bitta bo'lish kerak. Siz jahl qilyapsizmi? Jahlingizni ayting. Nimadan, nima yoqmayapti? Men shuni turish yoqmayaptimi? Aytishingiz kerak. Menga yoqmayapti buni turishi. Ayting. Siz xursandsiz, minnatdorsiz, minnatdorligingizni ayting. U qalbingiz, taningiz hammasi bitta bo'lish kerak. Chidash degani, u bilasizmi qanaqa olamda yashash? Ichida g'alayon, azob uqubat, nafrat, tashqarida tabassummi? U azob uqubatga olib keladi. Shuning uchun ichki muammolarni hal qilishga, men hozir aytganingizdek juda ham yaxshi ishlayapsiz. Ya'ni qayerda xato? Sababi nimada? Nima to'g'rilashim kerak? Mana vaziyatlar bo'layapti, sizda sinovlar bo'layapti. Hammasi biz uchun. Ya'ni sababi bizda turibdi. Biz doim Allohdan aytamiz, oson qil, shu muammoni yo'q qil deymiz. Lekin Alloh uni nima jo'natdi? Bizga, bizda yaxshi bo'lishimiz uchun jo'natdi. Bizni sinovdan o'tishimiz uchun, beshga o'tishimiz uchun jo'natdi. Biz uni nima qilamiz? Yopsam, nari qilsam, ko'rmasam, ichimga tiqib qo'yib chidasam, yo'q. U hal qilinishi kerak. Uni sababi topilishi kerak. Mana masalan, Payg'ambarimiz alayhi salom aytadilar, mo'min mo'minning oynasidir. Hadis mana. Mana hadisda aytib qo'ydi, men sizni aks ettiraman, siz meni aks ettirasiz. Ya'ni oynaga qaradingiz, oynada ko'yningiz g'ijima, siz dazmolni olib o'sha oynada dazmollamaysiz, uni ko'yningizda yechib dazmollab kiyasiz. Xuddi shunday. Sizda men nimanidir yoqtirmayapmanmi? Nimadir qabul qilmayapmanmi? Menga yoqmayaptimi? Demak, bu menda turibdi. Sababi menda. Men nima qilishim kerak? Ko'ynakni yechib dazmollaganda o'tirib o'shani fikrlashim kerak. Nima menga buni gapi yoqmadi? Nima qilig'i yoqmadi? Demak, yo menda bor shunaqa qiliq, yoki men shunaqa odamlarni qabul qilmayman. Mana men o'zim ham voy bularni hammasini tushunguncha aytamanda bolalarga yoki o'sha nima o'zim tanishlarim, o'zim auditoriyamga aytaman, men sizlarga qaymog'ini beryapman bular. Chunki yillar o'qidim tushunish uchun. Juda ham qiyin bo'ldi tushunish. Haqiqatan qiyin. Men bir odamlar eshitsa tushunolmaydi, nima haqida gapiryaptilar deyishi ham mumkin. Lekin o'shalarni o'qib tushunib bitta narsaga keldimki, masalan, men vaqtida kelganda, vaqt to'g'ri taqsimlaganda, vaqtni qadrlaganda yaxshi ko'raman. Vaqtni bilmasa, qilmasa men unday odamlar bilan ishlayman-da. Bir xotin menga taklif qildi, birga ishlaylik dedi. Mayli dedim.
man faqat talablarim bor. Man talabchanman. O'zimga ham talabchanman. Avvalo o'zimga talabchanman. Keyin rahbar bo'lganimda ham xodimlarimga ham, turmush o'rtog'imga ham, bolalarimga ham talabchanman-da. Juda talablarim qattiq. Shunga ularga aytdim, men uchun birinchi o'rinda vaqt dedim. Vaqtida kesalaring, vaqtida topshiriqni bajarsalar ishlaymiz dedim. Mayli deyishdi-da. Ertasi kun soat 9 da kelishga aytdi, 11 da kelishdi. Oho. Shunaqa jahlim chiqdi. Keyin jahlimni bildirdim ularga. Kelishdi, ikkovini ham ko'zi ishib ketgan. Kechasi bilan ishladik, keyin bolasi uxlamabdi, sog'lig'i bo'lmabdi. Shuning uchun kechasi bilan uxlamay uxlab qolishdi. Endi men buni tushunishim kerakmi? Tushunib qabul qilishim kerak. Lekin men haddan ziyod vaqtni mahkam ushlab, balansda me'yorni buzganim uchun menga shunaqalar ro'para kelaveradi. To men uni qabul qilmaganim uchun. Men uni tushundim. Nima uchun maydan vaqtni qadrlasam, nima bilan menga bunaqa vaqtni qadriga yetmaydiganlar ro'para bo'lyapti dedim-a? Men qabul qildim, uni tushundim. Ya'ni qabul qilib, ongli qabul qilib anglasangiz transformatsiya bo'ladi. Bo'ldi, bundan keyin men hayotimda undaqalar uchramaydi. Avtomatik hayotingizda o'zgarishlar bo'ladi. Mana masalan, mana bugun vaqtida kelib, vaqtida ko'rishyapmiz. Xursandmiz. Agar biz buni transformatsiya qilmasak, men jahl qilaversam, davom etaveradi. Tugamaydi. Mana shu ichki o'zgarishlar, mana sizga yoki mana siz haddan ziyod tartib intizomni yaxshi ko'rasiz. Misol uchun yoningizga boshqacha odam keladi. Umuman tartib intizomda buzadigan, faqat buzadigan. To biz qabul qilmas ekanmiz. To biz Allohning ishi, Alloh buni shunday yaratdi deb rozi bo'lmas ekanmiz. Bizda ichki g'allayon davom etaveradi. Nimaga? Ya'ni yana eng boya aytganimdek insonda o'zi ikkita energiya bor. Pozitiv energiya bor, negativ energiya bor. Pozitiv energiya nima? O shukr. Shukurda, rozilikda, xursandchilikda, qabul qilishda, tan olishda, rozi bo'lishda, bunda katta kuch bor, juda katta kuch. Negativ energiya bu isyon. Nimaga? Nimaga men bilan? Nima uchun bunaqa? Nima bunaqa? Men nima yomonlik qildim? Ey Xudo, nima gunoh qildim, ha? To'g'ridan to'g'ri isyon. Bu isyon, isyon. Negativ energiya. Yoki boya aytganimdek, agar ichki muammolar hal qilinmagan bo'lsa, insonda ichki kuch qolmaydi. Ichki energiya qolmaydi. Chunki boya xafachilik, jahl, boya ayblash, tanqid, norozilik u kuchni yeb qo'yadi. Juda katta energiya o'g'irlaydi. Ular katta energiyani olish bilan birga insonni vibratsiyasini pastga tushirib yuboradi. To'g'ri. Mana kecha voy qanday ajoyib kun bo'ldi. Mana kecha futbolistlarimiz, bolajonlarimiz yutishdi. Jahon chempionatiga. Voy, shunday katta musobaqa bo'ldi. Ana shu stadiondagi vibratsiya, shunaqa kuchli vibratsiya bor edi. 33 mingta odam keldi. Endi 33 mingta odam, lekin respublikamizdagi million odam 8 million ga yetdi ularni quvonchi. Ko'ryapsizmi? O'sha bolalar, yosh bolalar bizga qancha quvonch berdi. Mana haligacha o'sha taassurotda biz kechasilari ham shu, chunki vibratsiya ko'tarilib ketdi. Yuqori vibratsiya bizga kerak. Nima uchun? O'sishimiz uchun, rivojlanishimiz uchun, ijod uchun, yaratish uchun faqat yuqori vibratsiyalar kerak. Yuqori vibratsiya qachon bo'ladi? Shukurda, xursandchilikda, sevgida bo'ladi. Ko'ryapsizmi, o'sha vatanga bo'lgan muhabbat, ularni yurti uchun, o'sha xalqini xursand qilib, ishqibozlarni xursand qilish uchun ularni harakati, o'zlaridagi shijoat, ulardagi quvonch bizga dunyoga yetdi. Qarang, u vahima, u ana quvonchni qarang, u hayajonni. Mana shu vibratsiya. Ichki muammolar hal qilinmasa, ayol o'z ustida ishlamasa, birinchi navbatda nimaga e'tibor berish kerak ekan? Ichki olamini, ruhiy olamini, psixologik holatini yaxshilashga, uni tozalashga, o'sishga, rivojlantirishga qaratish kerak. Mana masalan, kiyimingiz uchun pul ajratasiz, ovqatingiz uchun vaqt ajratasiz, pul ajratasiz, kosmetolog uchun ajratasiz. Eng yaxshi restoranga borishni xohlaysiz yoki o'sha kosmetologlarga pul ajratasiz, katta pul ajratasiz. Lekin
ruhiy o'sishingiz uchun, psixologik holatingiz uchun qancha mablag' ajrataysiz? Bu muhim. Hurmatli kuzatuvchi ayollar, sizlarga eng yaxshi savol. Mani savolim bu. Sayilpa, mani savolimni berib qo'ydingiz. Ana shunday. Agar biz o'z ustimizda ishlasak, Allohni tanisak, endi savol tug'iladi. O'z ustida ishlashni nimadan boshlaydi? Ha? Ko'pchilik aytadi, o'sha Nimadan boshlaying? nimadan boshlaydi? Birinchi, sizni nima qiynayapti? Anglab yeting o'shani. Nima bezovta qilyapti? Yozing. Keyin tanlov qiling. Man kimman o'zi? Man nima xohlayman bu dunyoda? Nima uchun yashayapman? Nimaga erishmoqchiman? O'zi nimani yashab o'tib nima qilmoqchiman man? Mani vazifam nima? Mas'uliyatim nima? Bu dunyodagi Alloh meni dunyoga nima keltirdi? Mani missiyam nima? Yozing va tanlov qiling. Birinchi qiladigan ishimiz tanlov qilishimiz kerak. Bo'ldi, tanlov qildik-a, men mana shu yo'ldan yuraman. Men o'zgaraman. Qat'iy qarorga keldingiz, bo'ldi. Tanlov boshlandi, sizda transformatsiya boshlanadi. Boya hatto kamchiligingizni yozing. Sizni nimadan bezovtasiz? Masalan, men nima uchun bu o'qishlarni boshlaganman? Nima uchun tinimsiz o'qiyman, tinimsiz o'z ustimda ishlayman? Men juda ham xursandman, chunki men xotirjamlikka erishdim. Sakinat topdim. Men Allohni topdim. Hammaning eng katta orzusi bu. Ana shu ko'ngil xotirjamligidan katta baxt yo'q. Bunga faqat ilm bilan erishiladi. Ilm bepul bo'ladimi Sayropa shunda? Yo'q. Albatta to'lov bo'ladi. To'lov bo'lishi kerak. Hammasi. Mana shu psixologiyani otasi Zigmund Freud aytgan. Konsultatsiya, psixologik konsultatsiya zo'r pidjakdan qimmat bo'lishi kerak. Ajoyib gap. Endi bizda hamma tekin bo'lsin, shunday bo'lsin deydi. Bepul bo'lsin. Yo'q, energiya almashinuv bo'lishi kerak. Yoki kitob olib o'qish kerak. Yoki hozircha mayli boshlash uchun tekin darslar bor onlayn orqali. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p tekin darslar bor. O'sha darslardan qatnashish kerak. Keyin asta kerakligini olish kerak. Lekin tinimsiz o'qib, o'sib rivojlanishimiz kerak. Boya aytganimdek, men nima uchun o'qishni boshladim? Men juda ham oilamga qayg'urardim. Bolalarim uchun shunaqa bezovta bo'lardim. Shularning sog' bo'lishi, o'sishi, rivojlanishi men uchun juda ham muhim edi. Bu yuk ekan Sayropa. Bu shunaqa og'ir yuk. Maktabdan Charchab ketadi odam. Voy, baraka toping. Menda ham mana o'tganman-da shu holatdan. Shunaqa yuk. Keyin men o'yladim, qanday yashayman dedim. Xudoga shukr 4 ta farzandim. Asta-asta ular oila qursa 8 ta bo'ladi. Har bittasi 2 tadan 3 tadan farzand ko'rsa, ular 20 ta bo'ladi, 30 ta bo'ladi. 20 odamning 20 ta odamning 20 ta odamning yukini men hozir shularnikini ko'tara olmay charchab qolyapman. Bezovtalikdan qayerda qoldi? Nima bo'ldi? Nima yedi? Keyin o'qib hammasini tushunib yetdim. Biz faqat Allohning vazifasini bajaramiz. Ya'ni Alloh bergan ruh bizni tanamizdagi farzand orqali dunyoga keladi. Bo'ldi. Yo biz uni yopishib olamiz, ushlab olamiz. Ayniqsa o'zbek onalari. Voy, bu Meniki, men tug'dim. Meniki bu bo'ldi. Men aytganimni qiladi. Aslida u o'sha taqdir bor. U Allohning xohishi bilan dunyoga keldi. Faqat men orqali dunyoga keldi. Shu sababchi bo'ldik. Biz xotin sababchi bo'ldik. Bo'ldi. Men uni qo'yib yuborishim kerakligini tushundim. Lekin haligacha ayrim paytda o'sha hali qolib ketganlari bor qusurlar. Haligacha bir xil payt ushlab olyapti. Ildizchalar, yoqda bu yoqda qolib ketgan. Xudo xolasa ulardan ham Allohdan so'rab turibman. Lekin bolani juda ko'pchilik aytadi. Baxtlimisiz desam, yo'q, qizimni uzatsam baxtli bo'laman. O'g'limni uylantirsam baxtli bo'laman. Baxt ichimizda. Biz ilm olsak, ichki muammolarni hal qilsak, baxtni his qilishda, o'sha xotirjamlikda mazza qilib baxtni his qilishni boshlaymiz. Bolangizni qachon turmushga chiqishi, qachon oila qurishi, mansabi bormi, amali bormi, bo'ladimi? Ularni hammasi Allohning xohishi inoyati. Allohning iznidan. Unga baxtingizni bog'lamang. Uni sudramang. Uni ruhini yo'li bor. U o'zi o'tish kerakdigan taqdiri bor.
uni biz yarata olmaymiz. Biz faqat nima qilamiz? Nima uchun ona boya ilmli bo'lishi kerak ayolda degan biz maslahat beramiz. To'g'ri maslahat bera olish uchun bizda ilm bo'lishi kerak. U ko'chadan olmasin, kimdandir olmasin, kimnidir yo'liga kirmasin, balki u mendan maslahat oladi. Men unga sirdosh bo'lay. Men unga hamdard bo'lay. Men uni tushunay. Shuning uchun ham ayol ilm olishi kerak, o'z ustida ishlashi kerak va ilm olgan sari hech kimga yopishmaydi. Eri bo'ladimi? Qo'yib yuborishgan narsa bir psixologiyada. Yaqini bo'ladimi? Qo'yib hamma bizda hayotimizga nimandir o'rgatgani keladi, o'rgangani keladi, muddat yetgandan keyin ketadi. Biz yo ushlab turaveramiz. Qo'ygimiz kelmaydi, hech kimni qo'ygimiz kelmaydi. Lekin nimaga yopishsa Allohni oladi. Nimaga qattiq yopishsa o'shani oladi. Shuning uchun bizning qoidamiz shunday bo'lishi kerak. Bizning turmush tarzimiz shunday bo'lishi kerak. Alloh birinchi o'rinda. Faqat Alloh. Allohdan keyin qo'yamiz hammasini. O'zimizni va boshqalarni. Agar Allohni biz birinchi o'ringa qo'ysak, Allohni tanisak, Allohning ilmlarini o'rgansak, hayotingiz umuman boshqacha bo'ladi. Yoki boya aytganingizdek, stresslar, azob-uqubatlar bo'lmaydi. Mazza qilib yashaysiz. O'zi stress, azob-uqubatlar faqat shaytoniy gumon, shaytoniy fikrlardan kelib chiqadi. Qayerda og'riq bor, qayerda azob bor, erda jaholat bor, johillik bor, erda ilm yo'q. To'g'ri. Gap mana shunda. Shuning uchun ham boya aytganimdek, ichki olamini ustida ishlash kerak. Ruhiy, ma'nan o'sish kerak. Moddiy o'sish kerak. Mana hozir juda ko'p odam moddiyatga berilib ketyapti. Juda ham ko'p odam uy bo'lsa, mashina bo'lsa, o'sha hamma eng yaxshi narsalar bo'lsa, bo'ldi. Yo'q. Mana masalan shunday ayollar bor, tanishlarim bor, komfort zonada. Hamma narsa bor, lekin bitta kitob o'qigilari kelmaydi. Nima o'qimaysan? Voy, shunday o'qigim kelmaydi. Undan ko'ra kinolar ko'rsam, kimlardir hayotini tomosha qilsam, yoki hozir juda ko'plar o'sha Instagramda kimlardir kimnidir hayotini tomosha qilib, o'zini hayoti o'tib ketadigan unutyapti. Komfort zonadan chiqish kerak. Endi qarang, ayrimlar komfort zonaga kirib olib faqat moddiyatga beriladi, ayrimlar faqat o'qiydi. Yo hayotiga, yo o'zini turmushiga, sharoitiga e'tibor bermaydi. Yo'q, har tomonlama. Bu hayot shunday bir go'zal, hamma tomonlama, har jabhaliki, hamma tomonda o'sish kerak. Endi moddiyati ham bo'lsin, lekin ilmi bo'lishi kerak birinchi navbatda. Ya'ni o'shandagina unda qanoat bo'ladi. Unda ihson bo'ladi, unda berish bo'ladi, faqat olish emas. Unda biz dars o'tganimda so'radimda, nima deb o'ylaysizlar? Shuncha bilimlar bo'lib, hozirgi zamonda biz okean ilmlar zamonida yashayapmiz. Bilimlar ochiq. Hamma ilmlar ochib tashlandi. Bu davrda boy bo'lmaslik, baxtli bo'lmaslik, yaxshi yashamaslik, shukr qilmaslik, unib o'smaslik mumkin emas. Lekin aytdim, nima unday bo'lmayapti desam, o'zlari aytishyapti. Juda zo'r javoblar berishdi. Dangasa biz deyishdi. Qizg'anchiq biz deyishdi. Hech narsaga ishonmaymiz deyishdi. Faqat moddiyatga berilib ketdik deyishdi. Haqiqatdan ham dangasalikni yengishimiz kerak. Agar bu tanlov bo'lsa, haqiqiy tanlov bo'lsa, dangasalik ham yo'q bo'ladi asta-asta. Yoki qizg'anchiq biz mehrimizni qizg'anyapmiz, yordamimizni qizg'anyapmiz, yaxshi gapimizni qizg'anyapmiz. Tabassumni qizg'anamiz vaqti kelsa. Bo'ldi. Agar tabassumingiz bo'lsa, mehringiz bo'lsa, yordamingiz, yaxshiligingiz bo'lsa, yo'lingiz ochilaveradi. Yo'l ochilaveradi. Sizga hech narsani kerak bo'lmaydi. Biz qancha qalbimizni ochsak, his-tuyg'ularimizni ochsak, yo'limiz ochilaveradi. Tabassumli bo'lsak, yordamimiz, yaxshiligimiz ko'payaversa, kichkina yaxshiligimiz ham hammasi yo'lingizni ochilaveradi. Tugunlaringiz yechilaveradi. Moddiyat ham ochiladi, qalb ham ochiladi. Shuning uchun eng birinchi qiladigan ishimiz shukrda bo'lib, tabassumda bo'lib. Mana bolangiz ham aytganingizni qilsa, rahmat ayajon desa, voy shunday shu balam shukrli deb shunga bergingiz kelaveradi. To'g'ri. Lekin Allohchi
shukur qilsa ham qilmasa ham beradi. Qanday Alhamdulillah, Alloh hammaga beradi. shunchalar mehribon, shunchalar ota-onamizdan ming karra mehribon, g'amxo'r Alloh beryotibdi-ku. Lekin shukurimiz bormi? Juda ham ko'pchilikda yo'q-da Sayr opa. Agar shukurimiz bo'lmasa, Allohning shunchalik bizga qilaydigan g'amxo'rligini, cheki yo'qligini his qilmasak, qalbimizdan uni his qilib, joni dilimizda shukurimizni bildirmasak, asta-asta sinovlar kelsa, unga chidamaymiz. Sababi nima deymiz? Demak, menga berding buni deymiz, ha? Boya gap taqin, men nima gunoh qiluvdim? Men o'zim bir vaqtlar shunaqa deganman-da. Endi ilmsizlikdan bu ilm deganda biz hurmatli kuzatuvchilar qanaqadir diplomlar haqida gaplashmayapmiz, Sayr opa. Ilm olish umuman boshqa narsa. Men o'zim o'qituvchi bo'lganman, ko'pchilik biladi. Adabiyot kitoblarida, hadislarda misol keltirilardida. Bitta o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir odam kelibdi-da, men o'zimni nima deb duo qilay desa, payg'ambarimiz aytgan ekanlar. Doim Xudodan so'ra, ilmimni ziyoda qilgin. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Men o'shanda aytardim, ilm deganda faqat ona tili, adabiyot, matematika o'qish deb o'ylaganman-da. Asli ilm juda ham keng tushuncha. Va hurmatli kuzatuvchilar, doim aytaman, menga ko'p savol berishadi-da. Qanday qilib o'zim tanisam bo'ladi? Qanday qilib Xudoni tanisam bo'ladi? Bitta yo'l bor, ilm olasiz. Shunday. Uni bir kunda masalan, mana bu san, mana bu Xudo deb tanitib bo'lmaydi. Bu jarayon va yo'l. Shunday. Balkim og'riqli, balkim tikonli, balkim tog'i bor. Balkim yomon narsalar bor deb baribir, lekin yo'l. O'sha yo'ldan o'tasiz, asta-sekinlik bilan o'zingizni, undan keyin Allohni tanishni boshlaysiz. Boshqa yo'li yo'q, ilmdan boshqa yo'li yo'q. Demak, ayollarning rivojlanishi haqida gap ketadigan bo'lsa, Sayr opa, birinchi o'rinda ayollar ilm olish kerak. Boshqa ikkinchi yo'l yo'q, ha? Masalan, men ilm olaman, men ertaga zo'r ayol bo'laman, ertalab ko'zini ochsa, o'zi orzu qilgandek ayol bo'lib qolmaydi. Nima kerak unga? Barzina. Men juda ham bitta gapni yaxshi ko'raman. Buni 2 yil oldin ustozim Ilhom Begimqulovdan eshitgandim. Ular endi biznesga qadagandilar-da. Biznesda lift yo'q, zina bor degandilar. Men o'zim psixolog bo'lganim uchun men o'zimni yo'nalishimga o'girganman. Demak, insonning o'zini anglashida, o'zligini anglashida, Allohni anglashida lift yo'q. Faqat zina bor. Juda ham to'g'ri. Ilmdan boshqa najot yo'q. Biz bu sinovli dunyoda sinovli dunyoda o'sish bor, rivojlanish bor dedik-a. Ikki xil o'sish bor. Sinovlar bilan o'sish bor. Mana anaqani bir betob tanishimizni borib ko'rdik. Shunaqa Xudo deb qopti, og'ir dard bilan yotibdi. Kecha kunduz Xudo deyman deydi. Men oldin bilmagan ekanman deydi. Shunaqa Xudodan so'rayman deydi. Ko'ryapsizmi? Ya'ni Allohni tanishimiz uchun, o'sishimiz uchun sinovlar bor ekan va ilm bor. Ikkita yo'l bor. Mana shu uchinchisi yo'q deydi. Uchinchisi yo'q. Ikkita yo'l bilan o'samiz. Shuning uchun men har doim aytaman, Alloh ilmimni ziyoda qilgin, ofiyat bergin, ilm bilan o'say deyman. Ilm bilan o'say, sinovlaringni berma menga deyman. Sinovlarsiz ilm bilan o'sish yo'lini tanladim deyman. Ilm bilan o'sish bu uyg'un rivojlanish. Ya'ni o'sha garmoniyada o'sish. Oila bilan, jamiyat bilan, qirralarsiz, azoblarsiz o'sish bu. Ilm bilan o'sganingiz sari, boya aytganingizdek, asta-asta. Yana shunisi bor, ilm bilan o'sib, men shu yo'lga turaman desangiz ham baribir keladi sinovlar. Lekin siz uni anglab yetasiz. Bu meni o'sishim uchun-ku. Men bir pog'ona ko'tarilishim uchun-ku deysiz. Yoki nima qiyin bo'lyapti menga? Nima shu zinadan o'tish qiyin bo'lyapti? Siz tepaga ko'tarilyapsiz, siz o'syapsiz. Siz unga Alloh chiqish, zinaga chiqish oson emas. Balandlikka chiqish qanday qiyin bo'lsa, bu o'zgarishlar o'zidan o'zi bo'lmaydi. Yana bir narsani unutmasligimiz kerak. Biz shuncha yil shunday yashadik-a, ichimizda perestroyka bo'ladi. Lekin aql qo'ymaydi. Qilma deydi, yot uxla deydi. O'qima shuni, buni qara. Bunaqa yot mazzaqa uxla deydi, ye ich deydi. Aql qo'ymaydi. Sizdagi o'zgarishlar, perestroykalar ichingizdagi to'xtamasligi kerak. Siz o'zingizda yengishingiz kerak. Aytadi-ku, g'alaba qachon keladi? O'zingni ustingdan g'alaba qozonganingdan keyin senga g'alaba keladi. G'alabalar o'zidan o'zi kelmaydi.
O'zidan o'zi kelsa hammaga kelardi. Hamma o'zgarib qolardi. Juda ko'pchilik aytadi, o'zgaraman deydi. Lekin uyga boradi yo bir uxlab turadi, shu kerak manga deydi. Shu yashadim, shuncha shunday yashay. Nima uchun? O'zingiz uchun, oilangiz uchun mas'uliyat olmayapsiz. Masalan, men bolalarim duo qilaman. Har doim aytaman, Alloh shu bolalarim ildi koriga yarasin. Nafaqat o'zini, nafaqat bolasini, balki ildi koriga yarasin deyman. Ildi koriga yaragan insonlar bo'lsin deyman. Nafaqat o'zimizda, ildi koriga ham yarashimiz kerak. O'zimizga yaxshi sharoit qilib, uyimizga kirib o'tirishimiz kerak emas. Odamlarning og'irini yengil qilishimiz kerak. Qiynalganga madadkor bo'lishimiz kerak. Kimgadir yelkamizni tutishimiz kerak. Kimgadir bag'rimizga bosishimiz kerak. Kimgadir yo'limizdan, kimgadir qo'limizdan berishimiz kerak. Uning uchun o'zimizning imkoniyatimiz bo'lishi kerakmi? To'ppa-to'g'ri. Yaxshi moddiy dunyoga erishib, moddiyatda to'liq yashasagina zakotlarimiz ko'p bo'ladi. Ihsonlarimiz ko'p bo'ladi. Qiynalganga, azobda o'tirganga yordam bera olamiz. Lekin uning uchun biz o'zgarishimiz, mehnat qilishimiz, harakat qilishimiz, o'zimizni yengishimiz kerakmi? Albatta. Albatta. Bizsiz iloji yo'q. Shuning uchun yuqorida aytganimdek, o'z ustimizda ishlashimiz, ichki rivojlanishimiz ustida juda ko'pchilik hozir boya aytganimdek xiyonat masalasida murojaat qildida. Bu nima bu? Aslida sababi to'g'ri psixologiya tomondan ham aytamiz sababini va yana psixosomatika tomondan agar oladigan bo'lsak, buni asosiy sabablaridan biri ayol o'ziga o'zi xiyonat qilyapti. O'zini o'zi unutdi. O'zligini eng katta sabab shu rad etdi. Men kerak emasman, men hech narsaman degandan keyin boya yuqorida aytganimdek, bizda ichki olamimiz tashqi olamni yaratadi. Bugun tashqi olamingiz qanaqa? Agar u baxtda bo'lsa, gullab yashnaydigan bo'lsa, quvonchda bo'lsa, demak ichingiz shunday. Masalan, men sizni ko'rib quvondim-a? Voy, qanday ajoyibsiz yoki sizmi? Bu bizda ichimiz. Bu bizda ichimizdagi mehr, ichimizdagi bir-birimizga bo'lgan biz aks ettiramiz bir-birimizda. Endi eri xiyonat qildi, lekin u erini ayblaydi. O'sha ayolni ayblaydi. Lekin aslida sababi o'zida turadi. Bitta narsani unutmasligimiz kerak, yana hech qachon aybdorlik hissini olmanglar. Aybdorman demanglar, bu so'zni ishlatmanglar. Sababi deb qidiringlar. Mana shunga urg'u berib aytganimiz sababi aybdorlik hissi odamni pastga olib ketib qoladi. Bu juda qiynaydi, uni vibratsiyasini tushirib yuboradi. Sababi manda desangiz, siz sababini topib, chiqarib, ya'ni uni o'zgartirish mumkin. O'zgartirib yuborasiz. Transformatsiya degan o'zgartirish degan. Endi boya ayol o'zini qadrlamayapti, o'zini hurmat qilmayapti, o'zini hurmat qilmayapti, orzu istaklarini o'ylamayapti. Maqsad yo'q. Yoki o'zini aldab yashayapti. Shu ora-tora qilyapti. Men yaxshi yashayapman, chiroyli illyuziyada yashayapti. Aldayaptimi o'zini? Uni aldashadi. Eng asosiy sababi shu. Endi psixologiyada aytadi, emotsional uzoqlashish deydi, bir-birini ko'nglini olmaslik deydi. To'g'ri. Masalan, erkakda ham o'sha har xil holatda bo'ladi. Unga e'tibor bermaslik, o'sha tushkun paytida uni ko'nglini ko'tara olmaslik, u bilan hamdard bo'la olmaslik, gaplasha olmaslik, ko'nglini topa olmaslik, uni ayoldan uzoqlash. Emotsional uzoqlash bo'ladi. Hatto jismoniy uzoqlashda ham yashashadi ko'p er-xotinlar. Juda ko'p. 40 dan keyin aytsa. Odamlarning gapi uchun bir uyda yashaladi-yu, lekin aslida ularda na jismoniy, na his-tuyg'u hech qanaqa bog'lanish bo'lmay qoladi. Bular azob-uqubatga olib kelaveradi. Endi qarang. Ayol masalan betob bo'lib qoldi yoki uni qandaydir azoblari bor, uqubatlari bor. Erkak e'tibor bermaydi. Yana emotsional uzoqlashish bo'ladi. Ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi? Qaysida xiyonat borki, uni meni qoniqmadi, uni kibri qoniqmayapti, uni o'sha egosi qoniqmayapti, u ololmayapti kerakli narsani, qiynaladi. Natija bo'yi bo'ladi. Endi nima qiladi? O'sha ayollar ko'pchiligi plastika qildiradi, bir narsalar qildiradi. Tashqi ko'rinishni o'zgartirishadi ko'pincha. Ya'ni
tana bilan tashqi ko'rinish bilan lekin aslida nima qilish kerak? Ichdan boshlanish kerak edi aslida. Ichdan boshlanishi kerak va agar tushunsa bu ayol uchun juda katta zarba, juda katta o'sishga sabab bo'ladigan juda ham kuchli motivatsiya bo'lishi kerak. Aslida. U buni azob, uqubat, tragediya deb qabul qiladi. Tamom bo'ladi. Chunki uni meni uyg'onyapti. Uni meniga tegib ketdi-da. Tochkasiga urildi deydi-ku. Endi bu masalani jiddiy hal qilish kerak. O'tirib gaplashish kerak. U og'riqli narsa, uni hal qilish kerak. Uni cho'zib yursa bo'lmaydi. Agar gaplashib hal qilinsa, uni kechirsa bo'ladi. Agar bittani qo'yib ikkinchisini qo'yib uchinchisi, shunaqa yuryaptimi, u tubanlikka qarab ketdi. Uni hal qilish kerak. Oyoq osti bo'lib yoki bir ayol aytadi, xiyonat qilgan yetmaganda endi uryapti deydi. Urgani ko'zingni och, g'aflatda qolib ketding. O'zingni angla, tur o'rningdan. Ilmo degan aslida. Ko'zingni och degan, ko'ryapsizmi? Aslida shu. Agar mana biz vasiyatlarni yoqtirmaymiz. Undan qochamiz. Yomon vaziyatlarni Ayniqsa yomon vaziyatlardan, odamlardan qochishni xohlaymiz, xafa bo'lamiz. Aslida ular bizga nimadir demoqchi. Ular bizga nimadir o'rgatmoqchi. Biz nima qilishimiz kerak? Undan 5 ga o'tishimiz kerak, 2 ga emas. Ya'ni biz sinfdan sinfga o'taveramiz. Xuddi maktabdek. Imtihonda xuddi. Xuddi imtihon. Imtihondan o'talmasa odam nima qiladi? Keyingi sinfga qoladi. Keyingi sinfga qoladi, yana imtihon og'irroq bo'ladi. Mana masalan sizda o'quv markazingizda qanday yaxshi o'qiydi, keyingi navbatdagi darajaga o'tadi, darajasiga birinchi уровеньni bajardi, ikkinchi darajaga o'tadi. Bo'lmasa birinchini o'qilmayapsan, uni o'rganolmayapsan, sinovlar ham shunday. Endi yana boya aytganimdek, men nima uchun bu masalada to'xtalganim? Ayollar o'rtasidagi og'ir dardlarni, og'ir sog'lomsizliklarni oldini olish uchun aytmoqchiman-da. Agar xiyonatlar hal qilinmasa, ayolda o'ziga bo'lgan munosabati o'zgartirilmasa, undan keyin bu masala hal qilinmasa, undan keyin og'ir dard keladi. Og'ir dard. Va hozir ko'p sayrablar. Og'ir dard keladi. Unda ham o'zgarmasa, o'lim bilan tugaydi. Ya'ni insonga bir marta ogohlantirish keladi. Yengilroq. Biz anglamaymiz. Keladi. Og'irroq. Yana anglamaymiz. Og'ir dard va o'sha hayot tugashi bilan tugaydi. Nima uchun? Ya'ni tana bilan ruh ikki xil holatda bo'ladi. Ruh tanani tark etadi. Tana tana uyg'un emas. U ruh bu tanada qola olmaydi, tark etadi tana. O'lim yuz beradi. Shuning uchun nima uchun ayollar o'qish kerak, nima uchun ayol ilm olish kerak deganimizda yana bir tomoni shunda u o'sishi, rivojlanishi nafaqat unga, uni ajdodlariga, uni bolasiga, atroflariga, aka-ukaga, joni jigarlariga mehr manbai, u ma'rifat manbai, u yaxshilik manbai, u Allohni tanitish manbai bo'ladi. Bo'lmasa u oxiri pastga ketish nima u? U tushkun ayolda holati qanaqa bo'ladi? Uni mehri qanaqa, qayerdan bo'lsin unda mehr? Juda ko'p ayollar mehrsiz bo'lib qoladi. Nafrat bilan yashaydigan bo'ladi. Agressiya, juda ham ko'pchilik. Ya'ni o'sha bolaligidagi noroziliklar, bolaligidagi hal qilinmagan narsalar uni bir umr qiynab, yomon ko'rib, xafa bo'lib yashaydi. G'azab, nafratda yashaydi. Qabul qilolmaslikdan yashaydi. Hatto og'ir toksikozlarning sabablari ham shu ekan. Psixosomatikasi bor, to'g'ri. Yoki yana bitta narsa, ayollar nima uchun o'qib, ilmli bo'lib, muammosini hal qilib ketish kerak. Eri bilan muammosi bo'ladimi? Moddiy masalasi bo'ladimi? Sog'lig'i bilan bo'ladimi? Hal qilib ketish kerak. U bolalarga meros qolmasligi uchun. Mana o'zingiz o'tyapsiz, o'sha mas'uliyat, javobgarlik kerak. Agar ayol mas'ul bo'lmasa, hal qilmay ketsa, bolasi davom ettirish kerak. O'sha sinovlar, o'sha dardlar, o'sha pul bilan muammolar, er-xotin o'rtasidagi munosabatlar bilan muammolar, munosabatlar davom etaveradi.
Sayur opa, men doim ayollar bilan ishlayman, lekin judayam ko'pchilik, balkim qaynonalar, balkim erlar, balkim ota-onalar farzandlarining yoki kelin ayollarining o'zgarishini, rivojlanishini xohlashmaydi. Nima uchun? Misol uchun, ayolning rivojlanishidan kimlar qo'rqadi va nima uchun qo'rqadi deb o'ylaysiz? Boya aytganimizdek, johil odamlar qo'rqadi, ilmsiz odamlar qo'rqadi. Agar masalan men urushaman, qizlarimni ham, kelinlarimni ham urushaman, qattiq turaman, o'z ustingda ishlagin, tinimsiz o'qigin deyman. Chunki ayol ilmli bo'lsa, uni oilasi umuman boshqacha bo'ladi. Eriga bo'lgan munosabati, oilasiga, atrofga bo'lgan munosabati umuman boshqacha bo'ladi. Eng qo'rqadigan odamlar o'zi aslida bir xil aytadi, voy shuni tili jag'i yo'q ekan, yuvashgina ekan, Aytganimni qilar ekan. aytganimni qilar ekan deganni kelin qiladi. Lekin meni xulosam shu bo'ldiki, men birinchi hozir sizga aytayman shu narsani. O'zi kelin qilganda bilimdon, kuchli, dono qizlarni kelin Fikrini ayta oladigan, nafaqat mustaqil fikrini, fikrga ega. nafaqat u fikrni qachon ayta oladi? Qachon maniyatida qalbida bir poklik bo'lsa, tozalik bo'lsa, u samimiy bo'ladi. U hammaga nisbatan, oilasi bo'ladi, atrof dunyoga nisbatan samimiy, chestniy bo'ladi-da. Endi qarang, nima uchun unaqa qizlarni, o'qimishli qizlarni kelin qilish kerak, bilimdon qizlarni kelin qilish kerak? Er xotin ham jihat bo'ladi. Erkak kishi shunday ajoyib bir nafsaki, bir ajoyib bir insonki, ular xuddi yosh boladek. Katta odamlar, lekin ular yosh boladek. Ular qayerdadir mehr ola olmagan, qayerdadir e'tibor ola olmagan bo'lishi mumkin. Lekin ularni to'g'ri yo'lga boshqarsangiz, dadasi bunday emas, bunday qiling, yoki mana bunday qiling, bunga e'tibor bering, mana uni bunday qiling, ular qiladi. Ayol bo'yinda Endi qarang, endi o'sha ilmsiz, hech narsa bilmagan ayol nimani o'rgatadi bolasiga yoki eriga? Uni erda ko'ngli to'lmaydimi? Endi qarang, yana bitta tomoni borki, baribir erkak bosh ayol bo'yin ekan, uni gapini qiladimi? Endi u ilmsiz bo'lsa, u johil bo'lsa, u qurumsoq bo'lsa, u o'sha xassiz, qattiqroq yoki odamlarni ko'rolmaydigan bo'lsa, asta erda ham o'sha yo'lga yurgizadimi? iloji yuradi. Qon-qonarang ular. Bugun bo'lmasa erta asta-asta yuradimi? Shuning uchun odam aqlli, dono bo'lib, bilimdon, o'qimishli kelinlarni tarbiyalash kerak. U o'qimishli bo'lsa, u ilmli bo'lsa, u o'z ustida ishlasa, undan nur taraydi, oilaga ham, avlodiga ham, hamma tomonga nur taraydi, jamiyatga ham. Shuning uchun bundan qo'rqmaslik kerak. U qancha yordami tegadi hammaga uni. Undan u yomon nima qiladi? Bir narsani yo'q qiladimi? U yaratuvchi ham qancha inson ilmli bo'lsa, u yaratadi, u bor qiladi. Ilmsiz odam yo'q qiladi, buzadi. Oilalar nima buziladi? Nima uchun o'sha er-xotin munosabatlari yaxshi bo'lmay qoladi? Bu ham bilimsizlikdan. O'sha ko'ngillar to'lmaydi. Ayol boya aytganimdek, ichki olamida ishlasa yoki eri xiyonat qildi, bo'ldi. O'z ustida ishlashni boshlasa, nimanidir o'rgansa, zo'r qilib qilsa, qoyillatib bir ishni do'ndirib qo'ysa, go'zal bo'lsa, sportga qatnasa, hamma ishini, sog'lig'ini, erini sog'lig'ini, ovqatini, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ysa, er qanday u xotindan ketadi? Qanday uni bilmaydi? Qanday uni sevmaydi, qadrlamaydi? To'g'ri. Hech inson er topsa, tutsa, uyim joyim desa, u isqirt bosib o'tiraversa, eplanmasa, hamma yog'ini rasvo qilib o'tirsa, nima deydi, isrofgarchilik bo'lsa, hamma narsa to'kilib, sochilib isrof bo'lsa, hammasini hisob kitobi bor. Hamma narsani savol javobi bor. Yoki mana kecha sportsmenlar, o'sha futbolist bolalarni qarang. Ular qancha yugurdi, ular qancha mashq qildi. O'zidan o'zi bo'lmadi-ku. Shunday. Osmondan lopib tushib qolgan. Osmondan hech kimga tushmaydi lopib. Faqat mehnat, harakat. Mehnat, niyatingiz, harakatingiz, amalingiz hammasi bitta bo'lishi kerak. To'g'ri. Amalingga yarasha, niyatingga yarasha deyiladi. Shuning uchun o'qimishli, ilmli, mehrli, ko'ngli toza qizni kelin qilib, agar bo'lmasa olganingizda,
o'qiting, ilmli bo'lishga harakat qiling. Talab qiling ilm olishiga. Bilimli ochiqda haqiqatan nima Mehnat qilishiga, bilimdon bo'lishiga, o'zgarishiga talab qiling, yordam bering. Lekin Wilson jim o'tiraversin demaslik kerak aslo. Hozir zamonga to'g'ri kelmaydi. Masalan, uyda o'tiradigan, mana masalan, vaqt ro'zg'or qiladigan kelinlar. kecha mana o'sha futbolistlar hammamiz xohlaymiz, nevaralarimizdan shunaqa chempionlar bo'lishini, shunaqa futbolistlar Rosa havasim bo'lishini. keldi lekin. Hamma onani havasi keldi. Lekin uni tug'ib tarbiyalaydigan kim? Albatta, ayol kishi. Ana o'sha ayol haqida gaplashyapmiz biz siz bilan. Ana o'shanaqa ayollar bo'lsin. Kelinlarimiz, qizlarimiz shunaqa ayollar bo'lsin. Chempionlarni, qoriyalarni, IT bo'yicha shunaqa kuchli ilmlarga ega bo'lgan matematiklarni, Imom al-Buxoriylarni, Xorazmiylarni, Farg'oniylarni tug'adigan ayollar qani? Nima yo'q? Biz bugun o'sha ayollar haqida gaplashyapmiz. O'shanaqa ayollarimiz bo'lishi kerak. Mana shu najot ilmda. Najot ilmda. Ilmdan boshqa najot yo'q. Ikkinchisi yo'q. Ikkinchi yo'l yo'q. Boya aytganimdek, yo sinovlar bor. O'sha farzand dog'idan, yo o'ziga kelgan azobdan, darddan, yoki yo'qotishlardan, azob uqubatlardan Xudo asrasin. Undan ko'ra ilm bilan o'saylik. Ilmdan najot topaylik. Ilm yo'liga turaylik, o'z ustimizda ishlaylik, ongli qaraylik hayotimizga. Qattiq sinov kelmasdan turib, Qattiq sinov kelmasdan turib. Agar qattiq sinovni kutsa inson keladi. Shunday. Sayyor bitta savol beray sizga. Mana men siz aytdim-ku 20 yildan, mencha 25 yildan ziyod oldin taniyman. O'shanda ham siz ilmli edingiz, o'shanda ham dono edingiz, o'shanda ham o'qimishli edingiz. Men hamma tomonlama havasim kelgan sizga. Sayyor opajon, qarang, siz rivojlandingiz. O'zingiz qanday o'sdingiz? Masalan, hozirgi holatingiz emas, o'sha masalan qayting, balkim 40 yil oldinga qaytingda, siz o'zingiz nimalar bilan o'sdingiz? Sinov bilan o'sdingizmi yoki bilim bilan o'sdingizmi? Nima sabab bo'lgan? Mana qarang, bir qator tadbirkorligingiz bor. Bilaman hozir. Klinikangiz bor, esimdan chiqib ketdi, aytmabman opajon. Aytingiz, bir qancha tadbirkorliklarim bor. Ko'p narsa qilgansiz, bilaman. Qanday o'sgansiz? Menga juda ham qiziqda bu. Juda ham yaxshi savol. Masalan, juda ko'p narsani men intuitivni qilganman. Intuitsiya bu juda ham kuchli dar deydi. Nima deydi bu? Mukofot bu. Juda ko'p narsani men intuitivni, ya'ni boya aytganimizdek, men aqlga emas, qalbda yashaganman. Qalbga quloq solganman. Ijodkor bo'lib, xohlagan biznesni ochaverardim. Ochiq edim. Men ochiqligim o'sha ishonaman odamlarga. Biz ishonib yashashni o'rganishimiz kerak. Boya aytganimdek, ochilishimiz, o'sha his tuyg'ularimizni bitta joydan chiqishi, samimiy bo'lishimiz, ishonchda yashashimiz, mehrda yashashimiz bilan birgalikda shunday bir o'z ustimizda ishlaganimiz yo'llarimizni ochaveradi. Xohlagan biznesni ochaverib, xohlagan ishimni qilaverardim, o'ynab qilardim, mazza qilib qilardim. Lekin katta sinov bo'ldi. Ya'ni biz endi respublikada birinchi o'rinda turadigan tashkilotmiz. Eng zo'r tashkilotmiz. Milliardlab soliq to'laymiz. Mana shu yashab turgan Jizzaxda eng katta soliq to'lovchimiz. Milliardlab soliq to'laymiz, o'ynab to'laymiz. Oylik beramiz. Milliardlab odamlarga ehson beramiz. U Yomurvat uyi, psixdispanser, tub dispanser, yana qanaqa dispanserlar, ko'z ojizlar jamiyati, karlar biz yordam bermagan jamiyatlar, tashkilotlar qolmagan, mahallalar, hammaga ehson beramiz. Bizga keladigan anoni oxiri yo'q. Shunaqa katta mazza qilib ishlaytirdik. Eng zo'r biz respublikada kredit uyushmalar yopilsin dedi. Bu men uchun shunaqa katta sinov bo'ldi. Eng zo'r sinov bo'ldi. Mana buni ham hozir sizga birinchi marta aytayapman. Chunki 100 ga yaqin odam ishlardi. Shunaqa gullab yashnagandik. Endi aktivlarimiz juda katta edi. U davr uchun bu juda katta mablag'lar edi. Odamlar boyigani, odamlarni xursand bo'lgani, hammani otasi o'lsa ham pul olardi. Qizi raddomga yotib operatsiya bo'layotsa ham pul berardi. Endi shunaqa programmalarimiz ko'p edi. Pensioner ayollar uchun, ko'p bolali ayollar uchun foizsiz, garovsiz kreditlar beraverardik. Shunaqa yordamlar qilardik. Endi meni maqsadim
yordam qilish, Faqat yordam yaxshilik berish qilish. bo'lgan. Faqat mana Alloh guvoh, haligacha aytaman, Alloh faqat seni roziliging yo'lida odamlarga yordam beramiz deb qilganmiz shu narsalarni. Tap respublikadan topshiriq berildi, yopilsin hammasi deyildi. 125 ta kredit uyushmasi yopildi. Topshiriq berildi, yopildi. Lekin biz birinchi o'rinda hamma, ya'ni o'sha odamlar bilan hamma hisob kitob bo'ldi. Lekin menga bu juda ham qattiq ta'sir qildi. Ilmimni yo'qligi uchun menga ta'sir qildi. Ya'ni men o'yladim, men yaxshilik qilyapman, men yordam qilyapman. Shuncha odam ishlayapti, qozoni qaynayapti. Yaxshi oylik oladi hammasi. Shunaqangi katta imkoniyatlar bo'lib, hammasiga yordam berib, bo'yi nimalar studentlarga stipendiyalar beramiz. Kam ta'minlangan stipendiyalar, o'shalarga oilalarga stipendiyalar beramiz. Hamma nazarimizdan hech kim qoldirmay, hammaga e'tibor beradigan, shuncha yordam beradigan tashkilot nima yopildi? Keyin men qattiq kasal bo'lib qoldim. O'shanda anglab yetdim. Men isyon qilganim. Men isyon yana undan oldin boshlangan. Dadam olamdan o'tdilar. Oxiratlari obod bo'lsin dadajonimni. Shunaqa xokisor, shunaqangi bizni sizlab katta qilganlar. Shunaqa yaxshi dadam nima yosh olamdan o'tdilar deb isyon qildim. Keyin ayam aytdilar, odamzodga xos bo'lgan hissiyatlardan dadang o'tgan bo'lsa, men bor-ku, men qizim, bunaqa ezilma, Allohning qahri keladi dedilar-da, 6 oydan keyin o'zlari o'tdilar. Ana. Men shunaqangi endi Shok. og'ir holat 3 yil yig'ladim. Ko'zimga hech narsa ko'rmaydi. Turmush o'rtog'im aytdilar, oilangiz, bola chaqangiz bor, Xudoning qahri keladi. Siz Xudoni tanigan odam shunday qilasizmi desalar, nima uchun dedim. Shunday yaxshi dadam, shunday ayam mehnatni qilib rohat ko'rmagan dono onam nima erta ketdi dadam, ayam deb isyon qildim. Saldan keyin tashkilot yopildi. Men uchun endi shunaqa bilan og'ir bo'ldi. Har bitta ishchimni o'yladim. Men kimmanmi? Men Xudomanmi? Xudoning ishi hammasi rizqini yedi, o'rgandi, ketdi. Yo'q, men boshqa joydan rizq beradi yana. Uni tushunmadim. Shunaqangi ezildi. Har bittasi men uchun qadrli, hech qaysini qo'yvargim kelmaydi. Hech qaysini keladigan odamlar har bittasi xuddi men uchun bittasi onam, bittasi otam, bittasi bobomdek, boboylar, kampirlar, hammaga yopishib oldim. Men ishga yopishib oldim. Yaxshilik qilyapman. Zo'r-ku, shunaqa yaxshi imkoniyat-ku deb o'sha ishga yopishdim. Nimani yopishsak o'shani olinadi. Buni keyin anglagansiz, Sayyor opa? Keyin sog'lig'im bo'lmay qoldi. Muammoni ichida bo'lganda odam odatda anglayolmaydi, hurmatli kuzatuvchilar. Yo'nasi o'sha yerda. Do'zax. Shunday. Faqat o'sha nima deydi, alovda ichida o'tiraverasiz. Faqat og'riqni his qilasiz. Keyin yana men o'sha sog'lomsizlik boshlandi. Keyin bir kuni shunaqangi endi Allohga nola qildim. Alloh, qayerda xato qilyapman? Isyonlarimni to'xtatishim kerakligini tushundim. Angladingiz, o'zingiz isyon qilganingizni, norozilikka kirib ketganingizni. Norozilikka kirganimni hammasini anglab yetdimda, Alloh shunchalar mehribonsan, shunchalar g'amxo'rsan, meni to'xtatding, hammasidan meni to'xtatding dedimda, hammasidan ketdim. Hammasidan. Ota-onamdan ham rozi bo'lib ularni qo'yverdim. Ishimni ham qo'yverdim. Men bilan birga ishlagan. Biz bir tan bir jon, men o qizlarni, yigitlarni hammasini joni dilim ko'rardim. Bizda 20 mingdan ziyod odamlarimiz bor. Uni har bittasi menga qadrli. Bittasi 5 ta balam o'qitdim sizdan deydi, foydalanim deydi. Bittasi uysiz edim, uyli bo'ldi. Bittasi 5 ta mashina oldim deydi. Bittasi deydi, men ota-onamni deydi, hamma sharoitini qildim, ota-onamni yashimaga. Bu odamlar niyating yo'ldoshing deb tashkil qiladigandan men faqat aytardim. Alloh o'zingni roziliging yo'lida odamlar boyisin, hayotini yaxshilasin, bolasini o'qitsin, uy-joyini yaxshilasin. Alloh o'zingni taniydigan yaxshi insonlar bo'lsin. Har
kuni shuni eshitdim javobini. Har kuni rahmat deganda, lekin men yopishib oldim, olindi. Isyon qildim, javobini oldim. Shu bilan men o'qishga ketdim, faqat o'qidim. Faqat toat ibodatda bo'ldim. Alloh yo'liga turdim. Alloh meni kechir isyonlarim uchun, meni kechir, seni tanimaganim uchun, meni o'zingga yaqinlashtirish uchun shu sinovlarni. Biz Alloh tomon yursak, Alloh biz tomon yuguradi. Biz bilan anglab yetishimiz kerak. Shuning uchun men hammaga aytaman. Bir xilla tushunadi, bir xilla tushunmaydi, lekin hammaga aytaman. Aytgan bir savob aka, aytganga bir savob aka, eshitganga 6 savob. Voy ana. Ko'ryapsizmi? Ularga yoki yana bitta narsa, Umar roziyallohu anhu davrlarida xalifalik qiladigan paytlarida bir joyda ichkilik avjiga chiqibdi-da. Juda ham qattiq ichkilik bo'libdi bir joyda. Keyin bu Umar roziyallohu anhuga yetib kelgandan keyin aytibdilar, hammasini jazolanglar. Sizlar bir odam aytibdi, ularning ichida bitta namozxona ham bor, to'xtanglar debdilar. Ularni qo'yinglar, namozxonada og'ir jazoni o'shanga beringlar. Chunki u bilib nima aytmadi. Shuning uchun men ham aytkim keladi. Bu bilimlarni tarqatkim keladi. Toki isyonsiz, toki o'sha azoblarsiz ham o'sish mumkinligini bilishsin deymanda. Ana shunday qilib qiyinchiliklardan o'tib Alloh yo'liga turdim. Masalan, namoz o'qidim, Qur'on o'qidim, lekin taskin topmadim. O'sha paytda? Ha, chunki anglamayapman. Anglashimiz kerak. Masalan, Qur'onni faqat o'qib o'tirish emas, tushunish kerak, ichiga kirish har kerak. jumlasi, har harfi, har tovushi ma'no ekanini, tafsirini o'qishni boshladim. Tafsirini o'qib, kichkinaligimda bobom o'qirdilar, meni oldilariga yotqizib qo'yardilar. Men kichkina edim. Bobom o'qirdilarda, oppoq soqollaridan chak ko'z yosh tomardi. Men faqat nima bobom yig'laylar derdim. Tafsirini o'qib endi tushundim. Tushungan sarim, bu bilimlarni, Allohning bilimlarini o'rgangan sarim, Allohning qonunlarini bilmaganimizda bilganim sari tushunib bordim. Allohning qonunlari bor. Biz uni bilsak ham, bilmasak ham ishlayveradi. Bilmadim desa ham jazolanamiz. Shunday. Bilsak, amal qilsak, biz jazodan qutulamiz. Ozod bo'lamiz. Ozod bo'lamiz. Ana shunday azob uqubatlar bilan o'sdim. Hozir faqat Alloh nimaiki bo'lsa Alloh roziligi uchun roziman. Alloh nima bo'lsa meni o'sishim uchun. Qanday vaziyat keldi? Hayotimga kim keldi? Bu bejiz emas deyman. Bu nima demoqchi menga deyman. Xotirjam, yaxshi odamni ko'rsam, meni holatim deyman. Agar sal bunday bezovta bo'lsam, bezovta bu ham meni aks ettiryapti. Shunday. Qarang, Alloh buyuk va mehribon. Biz o'zimizni ichki holatimizni bilmasak ham, anglamasak ham, o'zimizni eshitishni bilmasak ham yonimizdagilardan ko'rsatib qo'yadi. Ko'rsatadi. Boshqa bizni o'sishimiz uchun boshqa iloji yo'q. Biz vaziyatlarni o'zgartirmoqchi bo'lamiz, o'rnini almashtirmoqchi bo'lamiz, lekin ular bizni o'sishimiz uchun keldi-ku. Buni qanday o'zgartiramiz? Buni o'ylamaymiz. Chunki bilimimiz yo'qda. Mana hozir o'qigan sarim, yo Alloh deyman. Meni kechir deb hozir faqat tavbadaman. Allohni roziligida nima qilsam Alloh o'zing roziligida men to'g'ri yo'lga boshqar, o'zing birpas o'z holimga tashab qo'ymading. Qalblarni o'zgartiruvchi zot Alloh. Dinimizda sobit qiladigan ham Alloh. Chiqarib ko'nglimizga asosan hammani faqat o'zi asrab, o'zi qo'llasin. Sayropa hozir kredit uyushmangiz ochiq-ku, keyin ochilganmidi? Ruxsat berilganmidi? Keyin o'sha 125 ta kredit uyushma, ishonch kredit uyushma, hamma kredit uyushmalari to'xtatildi faoliyati. Respublikada eng yaxshi, juda ham yaxshi ishlagan tashkilot deb birinchi bo'lib bitta bizga ruxsat berishdi. O'sha xodimlar o'zlari tashkil qilishdi, ishlashdi. Men shu bilan qaytib bormadim, ishlamadim. Hamma nonni
ishlarimni hammasini to'xtatdim. Necha yildan keyin ochildi? Masalan, yopildi, necha yildan Bir keyin? yilda. Bir yildan Bir keyin. yilda. Chunki mana shunday tashkilotlar bor, hali ham yopilmagan. Ancha vaqt bo'lib ketdi, lekin yopilmagan. Biz qancha xalqqa jon kuydirgan bo'lsak, odamlar ham xuddi shunday bizni munosabatimizda qaytarishdi. Hamma hisob kitoblar bo'ldi, hamma bilan hammasi yopildi, hammasi to'g'rilandi. Keyin yana bir narsa, shu ishni boshlashimizdan oldin juda ko'p o'qidik bu ishlar bo'yicha hamda. Keyin o'sha paytda Tadbirkorlikda baribir bu ham. tadbirkor. O'sha paytda muftiy hazratlariga yozdik shuni ham. Bu foiz bo'lib biz qiynalmaymizmi, odamlar qiynalmaydimi desak, ulardan xat kelgan, xatimizni ham yozib jo'natganmiz, javobini ham ilib qo'yganmizda. Agar ko'pni manfaati uchun bo'lsa, soliqlar to'lanadigan bo'lsa, juda ko'p odam ishlab manfaat ko'rsa, juda katta mehnat evaziga bo'ladigan bo'lsa, bo'laveradi degan javobni olgandan keyin bo'lgan edi. Lekin men shu uni yopildi, yangisi ochildi. Men shu bilan ishlamay qo'ydim. Umuman, chunki men bir ishga berilsamcha berilib ketar ekanman. Keyin ham shunaqa bir ilm shu ayollar uchun bir markaz keyin aytdim, yo'q, yana berilib ketib qolaman men. Yaxshi kirishib ketdi. Hamma narsani chin dildan bajarish. Chin dildan bajarish kerak. Shuncha o'xshaganda Sayyor opa sizda. Bu insaytda hurmatli kuzatuvchilar, mehr berish kerak har qanday ishga. Shunday yaxshi ko'rish kerak. Keyin yana bitta narsa, mana shu ham muhim. Masalan, hozir biznes qilyapsizlar, ko'p odam biznes qilyapti. Pul topay deb qilmaslik kerak. Niyat boshqa bo'lish kerak. Niyat boshqa. Biz ham niyatimiz pulida to'g'rilagan biz 1 yil bo'ldi. Yana bitta narsa, ko'pni manfaatini o'ylash kerak. Ko'pga yaxshi bo'lishini o'ylash kerak. Mana Alloh guvoh, men shu yo'lda yuribman. Men pul topishim kerak, boyishim kerak demadim. Men uchun niyat ko'pga yordam berish, odamlarni boyitish, odamlar yaxshi yashashi, bolalarini o'qitish uchun pul topolmay, men o'zim kredit ololmay, pulsiz qiynalganman-da. Shundan boshlanganda bu ishlar. Endi qarang, agar niyatingiz pok bo'lsa, qanaqa niyatda bo'lsangiz, o'sha niyatingiz ketadi. Mana hozir o'qib o'rganib bilyapman. Agar bir bemorni borib ko'rmoqchi bo'lsangiz, niyat qildingiz, shu juma kuni ertalab shu odam borib ko'rib kelaman dedingiz, sizga 10 savob yozildi. Siz hali bormadingiz. Niyat uchun. Niyatingiz uchun borsangiz 100 savob. Lekin niyatingiz sizda yo'ldoshingizda. Odamlarni boyitaman dedim, juda ko'p haligacha hamma aytadi, "Apa, rosa men boyidim-da, sizlar tufayli." Men xursandman. Alloh roziligi yo'lida qildim. Lekin endi har xil odam bor, ham endi hammaga birdek yo'q bo'lmaydi, Sayyor opa. Bor gapi. Lekin meni eng suyuntirgan narsa niyatim pok edi. Juda ham yaxshi ishladik, halol pokiza ishladik. Juda ham katta milliardlab ihson qildik. Milliard agar foyda ko'rsak, o'shani yarmidan ko'pini ihson qildik. Juda ko'p odam foyda ko'rdi, mazza qilib yashadi. U yomruvat uyi bo'ladimi, nogironlar uyi bo'ladimi? Biz bormagan, biz ihson qilmagan joy qolmadi. Mazza endi o'ng qo'lim berganga chap qo'lim ko'rmasin deydi. Uni aytmasligim kerakdir. Faqat men bu motivatsiya. Bu aytmoqchi bo'lganim, shunchalik katta foydalar, shunchalik katta Alloh baraka berar ekan, berganimiz sari beraverdik, berganimiz sari. Shuning uchun agar biznes qilaman deganlar yoki biznes qiladigan bo'lsa, niyati to'g'rilash kerak. Ko'pga foydam tegadi deyish kerak. Ko'pni boyishini, ko'pga yaxshi bo'lishini o'ylash kerak va eng muhimi Allohga tavakkal qilish kerak. Berishdan qo'rqmaslik kerak. Kam bo'lib qolmaydi. Sizda rizqingiz bo'lsa, sizga keladi. Allohdan rizq Allohdan. U bizda manolarimiz hammasi ular. Saniki bo'lsa tishini yorib ham kiradi deyshadi-ku, Sayyor opa. Men Tibetlarda bo'lganman-da. Hayron qolganman. Shunday muzliklar, shunday muzda yorsam, ichidan qurt chiqib kelyapti. Qarang. O'sha qurtda rizqi o'sha muzliklarda-da. Shuni ayting. Endi ichida suvni ham. Endi Allohda rizqi shuda. Hamma rizqiga yarasha oladi. Lekin biz ochilganimiz sari, biz berganimiz sari, odamlarni yaxshi ko'rganimiz sari, ularni o'ylaganimiz sari
Qaytaveradi. hamma hayotiy ne'matlar mo'l bo'lib kelaverar ekan. Mani xulosalarim shu. Zo'r. Hurmatli kuzatuvchilar, bitta insight. Men o'zim ham ijtimoiy tarmoqlarda faolginaman, Sayyor opa. Yaqinda istoriyada aytdim. Doim maqsadni katta qo'ying. Manda yo'q, men yoshman, men ayolman, men misol uchun imkonim yo'q demang. Qancha katta maqsad qo'ysangiz, shunga yarasha Alloh rizq, ish, vaqt, pul va baraka berar ekan. Ana o'sha aytgan gapimning isbotini sizda ko'rdim. Yana qizg'anmaslik kerak. Qizg'anmaslik kerak. Mana masalan, ko'pchilik o'sha soliqni to'lagisi kelmaydi, yashiradi. Lekin men joni dilim bilan soliq to'lashga rozi edim. Chunki sog'lig'ingiz kimlargadir ketadi, bu aniq. Chunki pensionerga boradi, nogironga boradi, yoki oylik xo'rlar, o'qituvchilarga, vrachlarga boradi, o'dirdim. Mazza qilib beradi. Shunaqa mazza qilib, o'sha paytdagi viloyat soliqni rahbarlari, shahar soliq rahbarlari shunaqangi men ularni hurmat qilaman, ular bizni hurmat qiladi. Ular bizga sovg'alar berishadi. Nimalar, sertifikatlar berishgan. Eng zo'r soliqchi. Intizomli soliq to'lovchi, eng katta soliq to'lovchi. Shunaqangi endi men buni Amerikada ko'rganimda, Amerikaga bir tashkilotga borganimda, eng katta soliq to'lovchi yoki eng intizomli soliq to'lovchi degan narsalar ham bo'ladimi sizlarda desam, hayron bo'ldim. O'sha o'zimga keldi. Kim bu dunyoga eng yaxshisini ber deydi. Odamlarga yaxshisini ber deydi. Chunki o'zingga qaytadi. Bu mirang faqat ko'proq qaytadi. Shuning uchun yaxshilik berishimiz, eng yaxshisini berishimiz bizga hammasi qaytadi. Biz endi neki inson menga qaytadi deb emas, chin ko'ngildan, samimiy. Chin ko'ngildan berish uchun berish kerak. Olish uchun emas. Zo'r. Ishqib, agar shu qoidalarga rioya qilsangiz, Oddiy aslida oddiy. Ko'p pishish, chiranish, kim bilandir raqobat, bizda raqobat bo'lmadi. Hech kim bilan raqobatlashmadik. Biz faqat rizq Allohdan. Niyat to'g'riladingiz, harakat qildingiz, Allohdan so'radingiz, bo'ldi. Lekin o'sha paytdagi bilimlarim yetmagani uchun menga qanaqa sinovlar keldi. Sinovlarni qattig'i keldi. Keyingi darajaga chiqishingiz uchun, o'sishingiz uchun berilgan imkoniyatdan eng zo'r imkoniyat. Menga boshqachasi bo'lmasdi. Chunki men o'sha ishni yaxshi ko'raman. Men yordam qilishni, yopishmaganingizdan odamlarni yaxshi ko'raman, odamlar baxtli bo'lishini xohlayveraman. Yopishib oldim, shunday olib tashladi, sindirib. Nimaga yopishsang sindiraman deydi. Keyin qancha kibrlansa odam, kuzating atrofda. Qancha kibrlanadi-ku, to sinmaguncha qo'ymaydi. Qancha ko'tarilsa shuncha sinadi odam. Mana shu unutmaslik kerak. Shuning uchun kibrlanmaslik kerak. Endi bu ochiq kibr sinadi, lekin yashirin kibr ham. Kibr yashirin bo'ladi. Yashirin kibrni og'irligi bilasizmi nimada? Masalan, ochig'i sindi, chilparchin bo'ldi. Ko'rindi bu. Ko'rindi. Yashirin kibr ichidan zil ketib boraveradi. Qurtga o'xshab kemiradi. Kemirib qo'yadi. U anglab yetolmaydi. Unga jiddiy sinov kelolmaydi, chunki u uni yaxshilab niqoblagan. Dindorlik bilan niqoblanadi. O'qimishlilik bilan niqoblanadi. Diplomlar bilan niqoblanadi. Diplomlar bilan yoki men yaxshiman, men zo'rman, men Qur'on o'qiyman, menda hammasi bordim degan niqoblar ham bo'ladi. Ana u kibr yomon. Uni savol javobi og'ir. Qur'onda yozib qo'yibdi, xantalda urug'ichalik ham kibring bo'lsa jannatga kirolmaysan, jannat harom senga debdi. Shuning uchun bizni qiladigan ishimiz bu kibrlardan xalos bo'lishimiz kerak. Ilm xalos qiladi baribir. Boshqa yo'l yo'q buni ham. Ilm, faqat ilm. Endi qarang. Mana payg'ambarlarga, aziz avliyolarga qanaqa sinov beriladi. Ular hammalarini o'ziga erishish uchun ular qanday og'ir sinovlardan o'tadi. To'g'ri borishmadi. To'g'ri yo'l bo'lmadi. Chunki kibr bor. Hamma vaqt shayton shay turadi. Hamma uxlasa ham shayton uxlamaydi. U shay. Qiyomatgacha qonimizda. Kimnidir ko'ziga yomon ko'rsattiradi. Kimnidir qulog'iga yomon gap ayttiradi. Ota-onani, bola-chaqani, aka-ukani, qudandani, joni jigarni arasini buzadi, buzishga tayyor turadi. Gumroh odam ketaveradi. Boya gapiga kirib,
lekin astag'firulloh gumrohlikdan asrab biz ilmli bo'lib ilm olib o'zsa unda boshqacha natija bo'ladi. Biz bilamiz, ya'ni men hozir kibrdamanmi, hozir nimamni qondiryapman, yo hokisormanmi, nimam hozir nafsimni qondiryapmanda, hozir kibrimga berilib ketdimi, biz to'xtatamiz. Ya'ni Alloh bilan bandani o'rtasini to'sib turadigan devor u kibr. O'sha aziz avliyolar yo o'sha ulug' payg'ambarlarimiz ana o'shandan o'ta olishdi. Biz shuni atrofda shaytonga gapiga kirib banda bizda banda adashuvchan, banda unutuvchan-da. Shuning uchun gapiga kirib qolamiz, adashib qolamiz. Qancha o'qisak shuncha o'rganib, kamroq adashamiz, kamroq shayton gapiga kiramiz. O'sha darajaga erishishimiz kerak. Nasib qilsa ilm, faqat ilm. Sayyor opajon, bizning endi bugungi mavzumiz ayollarning rivojlanishi haqida. Mana siz rivojlangan, ongli yashaydigan ayollardansiz. Endi rivojlanmoqchi bo'lgan xotin-qizlarimizga yoki ayollarimizga 3 ta qadam. Nimadan boshlagan yaxshi? Birinchi chunki ko'rsatuvimiz yechim bor-ku. Masalan, xohlashadi, lekin nimadan boshlashni bilishmaydi. Hozirgi davrda hamma narsaning yechimi bor. Hamma savolga javob bor. Tirik bo'lsa bo'ldi. Demak, birinchi qiladigan ishimiz tanlashimiz kerak. Tanlov. Agar tanlasak, men shu hayotda yashayveraman desa yashayveradi. Yo'q, men o'zgaraman. Men Allohga qarab boraman. Sinovlarsiz ilm bilan o'saman desa, tanlovni to'g'ri qilish kerak. Bo'ldi. Demak, birinchisi tanlov, ikkinchi qiladigan ishimiz diyeta qilishni boshlashimiz kerak. Nimadan diyeta qilishni boshlaymiz? Informatsion diyeta. Informatsion diyeta degan nima degani? Bu keraksiz musirlar bor. Umuman sizda o'sishingiz, insonda o'sishiga, rivojlanishiga xalaqit beradigan vahmalar, qo'rquvlar, ijtimoiy tarmoqlar, kerak emas, ijtimoiy tarmoqlardagi, tarmoqlardagi juda kerak emas narsalar bor. Ulardan va ko'p ovqat yeyishdan, ko'p uxlashdan, ko'p gapirishdan, televizor ko'rishdan diyeta qilish. Ham tana, ham ruhiy diyeta. Ikkinchi qadam. Uchinchi qadam. Keyin yana bitta diyeta bor, o'shaning ichida yana bitta diyeta bor. Nolishdan diyeta qilishimiz kerak. To'xtatishimiz kerak. Noligan odam turibdimi oldingizda? Nolibdimi? Aytoling, aytalsangiz ayting. Aytalmasangiz turib keting. Men noliganlar bilan emasman deng. Men nolimayman. Men faqat shukurdaman deng. Bu hayotda shukur qilmay yashash bu gunoh bu. Shuning uchun shukurda bo'lish kerak. Nolishni to'xtatish kerak. Eng muhimi o'sha 3-qadamimiz faqat shukurda yashashimiz kerak. Faqat shukurda. Boshqa narsa emas. Bor narsasiga hammasiga shukur qilishimiz kerak. Hammasiga. O'sha birinchi tanlovda to'g'ri qilsa, hayotim o'zgaradi desa, unga kerakli bilimlar keladi. To'g'ri. Siz to'g'ri kelib qolasiz. Men to'g'ri kelib qolaman. Kerak bo'lsa psixologlardan konsultatsiya olish kerak. Psixologlar bilan ishlash kerak, kerak bo'lsa. Asta-asta onlayndan, ijtimoiy tarmoqlardan tekin darslar, arzon darslar olsin. Hozir mablag'i bo'lmasa, lekin mablag'dan qanchasidir o'ziga investitsiya qilish kerak, ajratish kerak. Tanlov to'g'ri bo'lsa, mana bu imkoniyat ochiladi. Diyeta qilishni boshlasa, shukur deydiganlar atrofida noliydiganlar emas, shukur deydiganlar paydo bo'ladi. Unga kerakli bo'layotganimizdek yana o'sishi uchun ma'lumot paydo bo'laveradi. Shukurda bo'lsa, har kuni shukrona daftarini yozsin. Hatto men o'zim haligacha bandamanda. Men ham xafa bo'lib qolaman, jahl qilib qolaman. Tabiiy. Shart o'rnimdan turamanda, Sayyora, nima bo'ldi senga deyman, tavba qilaman. Va shukur yozaman bugungi kunim uchun, shunday go'zal hayot uchun, tirikligim borligim uchun. Bo'lmasligi ham mumkin edi. Shunday. Bor-ku, bo'lmasligimiz mumkin edi. O dardlar bilan o'tib ketishim ham mumkin edi. Hozir dard bilan kurashayotganimiz bo'lishi mumkin edi. Hozir borman-ku, tirikman-ku. Oilam sog', bola chaqam ham bunaqa. Bu qanday go'zal hayot deb 15 ta 20 ta shukrona yozaman-da, mazza qilib yotib. Yotganda mazza qilib yotasiz, rohatda yotasiz. Xotirjam, sakinat. Shu ilmlarning oxiri nima? Rohat. Haqiqiy rohat.
u boshqacha rohat. Uni so'z bilan ta'riflab, uni Faqat ko'rgan, uni qalbdan his qilinadi. his qilib ko'rgan inson biladi. O'sha faqat boshqacha bo'lishi mumkin emas. U rohat, uni aytib bo'lmaydi. Ana shu narsaga e'tibor berilsa, siz tayyor bo'lsangiz, sizga keladi. Mana masalan savol berasiz. Ey Xudojon, nima qilay desangiz, o'sha zahoti bir joydan javobini olasiz. Javob keladi. Bilasizmi? Ular ham xuddi shunday. Boshlash kerak. Ibodatda, zikrda, meditatsiyada bo'lish kerak. Boya aytdingiz, juda ham to'g'ri metod, bu ham eng yaxshi texnika. O'zi bilan o'zi yolg'iz qolish kerak. 10 minut, 20 minut, 1 soat o'zingiz bilan o'zingiz qoling. Meditatsiya qiling. O'zingizda tinch, xotirjam bo'lishga harakat qiling. Yana shunday yaxshi texnika bor. Ertalab turganda oynaga qarash mumkin. 3 minut, 5 minutgacha. Bu mashhur texnika, Ajoyib. Jilmayib qarash. Jilmay, ko'zingizdan yosh Butun dunyo tan olgan metod bu. eng yaxshi texnika. Yoki yana bitta texnika bor. 20 minut osmonga qarang. Juda ham toza. Tikilib yotishi, bu ham texnika. Yo'q, o'tirib qarab o'tiring. Faqat Chunki qarab yotsangiz uxlab qolasiz, a? Shu 20 minut qarab o'tiring, u sizni poklaydi. Keyin salbiy energiyaga ko'payib ketgan odam tabiat qo'yniga chiqishi kerak. Tabiat tozalaydi. Shunday yaxshi tozalaydi. Daraxtlarni quchoqlab, daraxtlar tabiat qo'ynida, bog'larda, tog'larda bo'lish kerak. Mana hozir shunday yaxshi paytlar tabiat qo'yniga chiqish kerak. Shukr qilish kerak. Alloh o'zini sevishni boshlashi kerak. O'zini sevish qalbdan boshlanadi. Albatta, o'zini sevgan Xudoni sevadi. O'zini tanigan Xudoni taniydi. Bu ruhiydan. O'zidagi Allohni sevadi. O'zidagi Allohni ko'radi, taniydi. Mana shuni ham o'rganish kerak. Birinchi shundan boshlash kerak. Sayra opajon, siz bilan suhbatimiz tugamaydi. Bugun ajoyib suhbat bo'ldi. Juda ham ko'nglim to'ldi Sayra opajon. Kelganingiz uchun katta rahmat. O'zim rahbarlik qilayotgan Almayoq ta'lim markazi nomidan kichkina sovg'amiz bor opajon. Sizga manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Rahmat, katta rahmat sizga. Sog' bo'ling opajon, umringiz uzoq bo'lsin, suhbatlarimiz ko'p bo'lsin. Rahmat. Omad ishlaringizga. Juda ham katta yaxshi ishlarni amalga oshiryapsiz. Omadlar yor bo'lsin sizga. Ijodingizga barkamollik. Bugungi podkastimizni ko'rib, o'zingizni tanigan bo'lsangiz, o'zingizni ko'rgan bo'lsangiz va qaysidir savolingizga yechim topgan bo'lsangiz, biz ikkovimiz ham o'zimizni eng baxtlilardan, missiyamizni bajarayotganlardan biri deb bilar edik. Sog' bo'ling. Podkastimizning keyingi sonlarida ko'rishguncha, albatta agar bugungi suhbatimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, do'stlaringizga ulashib qo'ying va albatta fikrlaringizni yozib qo'ying. Sog' bo'linglar, uchrashguncha.